Assalomu alaykum, aziz muxlislarim. Sog' omonmisiz? Mana yana sizlar bilan men, Bekajon Nodira. Sizlarni ko'rib turganimdan, sizlar meni ko'rib turganinglardan juda ham xursandman. Kanalimga obuna bo'lmagan, kuzatayotgan ayol qizlarimizga kanalimga obuna bo'lishinglarni so'rab qolaman. Sababi uyda o'tirgan ayollarga juda ham chiroyli narsalar, juda ham chiroyli hunarlarni o'rgatib boraman. Daromad qilishni ko'p usullarini, yo'llarini o'rgatib boraman. Mana shu ободок ham shaxsan o'zimni mehnatimga kelgan daromadim hisoblanadi. Ya'ni заказ oldim mana shu ободок uchun va men uni sotyapman. Daromad qilyapman uyda o'tirgan holatda. Bemalol sizlar ham uyda o'tirgan holda daromad qilsanglar bo'ladi. Sizlarga ko'p hunarlarni o'rgatib boraman. Meni kuzatishda davom etinglar. Ободок imiz juda ham chiroyli chiqdi. Videoni oxirida ko'rasizlar. Layk bosishni unutmanglar. Videoyimni do'stlaringga, dugonalaringizga jo'natib qo'yishni unutmanglar. Minnatdor bo'lardim. Sizlardan kelayotgan kommentariyalarni o'qib juda ham xursandman. Rahmat qo'llayotganinglar uchun. Salomat bo'lasizlar. Videoni ko'rishda, kuzatishda davom etinglar. Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Xayr, salomat bo'linglar.